O'zbekistonlik sportchi Diyora Keldiyorovadan mag'lubiyatga uchrab, dzyudo olami taxtini bo'shatishga majbur bo'lgan Uta Abe kim o'zi? Uning uchrashuvdan keyingi alamli ko'z yoshlariga nima sabab bo'ldi va nima uchun Abeni dzyudo olami fenomeni deb atashadi? Bugun siz bilan shu haqda gaplashamiz. Assalomu alaykum, efirda Repost O'zbekiston, siz bilan Charoq Shodmonqulova. Videoni ko'rishdan oldin kanalga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston uchun Parij Olimpiadasining dzyudo musobaqalari bu yili har doimgidan ham qiziqarliroq bo'ldi. Sportchi Diyora Keldiyorovaning yorqin g'alabasi tarixga muhrlandi. Keldiyorova o'z raqiblarini shijoat bilan mag'lub etdi va kuchlilar ichida eng kuchlisi ekanligini isbotladi. Ammo janglar orasida ko'pchilikning yodida qolgani final uchrashuvi emas, Diyora Keldiyorova va yaponiyalik Uta Abe bahsi bo'ldi. Ushbu uchrashuv hayajon va ko'z yoshlar bilan ko'pchilikning yodida qoldi. Uchrashuvning uchrashuv so'ngida nima uchun bunchalar alam bilan yig'lagani haqidagi savollar turli mishmishlarni ham keltirib chiqardi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, yapon va jahon dzyudosida Abelar oilasining mavqei juda baland. Aka singil Hifumi va Uta Abelar bir necha yillardan buyon jahon chempionatlari va olimpiya o'yinlarida o'z mamlakatlari terma jamoalari jamg'armasini oltin medallar bilan to'ldirib kelishadi. Uta Abe olimpiya o'yinlariga puxta tayyorgarlik ko'rish maqsadida hattoki 2024 yilgi jahon chempionatida ham qatnashmagandi. Mundialda kumush medalga ega chiqqan Diyora Shubois olimpiada qur'asida birinchi raqamda saralandi. Aka singillar bu safar ham Yaponiyaga bir juft oltin medal bilan qaytishni niyat qilgan. Ammo Diyora Keldiyorova 5 yildan buyon mag'lubiyat nimaligini bilmay kelayotgan raqibasini yapon kurashi usuli, dzyudo usulida sof g'alaba ipon bilan yengdi. Xo'sh, Uta Abe kim o'zi? Nima uchun uni yengilmas sportchi sifatida bilishgan? Abe Uta 2000-yil 14-iyulda tug'ilgan yapon dzyudochisi. Abe 2016-yil fevralida Düsseldorf Grand Prix'sida birinchi o'rinni egallab, Xalqaro dzyudo federatsiyasi Grand Prix'sini qo'lga kiritgan eng yosh dzyudochi bo'lgandi. U 2018-yili Bakuda bo'lib o'tgan jahon chempionatida ishtirok etdi va 18 yoshida birinchi jahon chempionligini qo'lga kiritdi. Uta sayyoradagi eng yaxshi dzyudochi unvonini qo'lga kiritgan tarixdagi 3-chi eng yosh dzyudochi bo'ldi. Avvaliga Abe polshalik dzyudochi Karolina Pinkovskayani, keyin esa shvetsariyalik Fabian Kocherni mag'lub etdi. U braziliyalik Jessisa Pereyrani mag'lub etdi va yarim finalda fransiyalik Amandine Bouchardni 40 soniyadan kamroq vaqt ichida mag'lub etdi. Finalda Abe hamyurti o'sha paytdagi jahon chempioni Ay Shishime bilan to'qnash keldi va oltin medalni qo'lga kiritdi. Uta bellashuvlar o'tkazgani sayin yengilmas sportchiga aylanib borardi. 2023-yilning may oyida Qatar poytaxtida bo'lib o'tgan jahon chempionatida 52 kg vazn toifasida yaponiyalik dzyudochi finalda o'zbekistonlik sportchi Diyora Keldiyorovani mag'lubiyatga uchratib chempion bo'lgandi. Uta Abe juda katta mehnat ortidan mohir dzyudochi nomiga erishgan edi. Parij 2024 olimpiadasida u o'zbekistonlik sportchi Diyora Keldiyorov yutqazib qo'ydi. Jangdan keyin o'zini to'xtata olmay yig'ladi. Yaponiyani ham yig'latdi. Shunday qilib turnirdan chiqib ketdi. Uning 5 yillik g'alabalar seriyasi o'z nihoyasiga yetdi. Diyora esa olimpiada chempioni bo'lib tarixda qoldi. Yaponiyalik mutaxassislar dzyudo olami fenomenining alamli mag'lubiyatini o'rganib chiqdilar. Yapon matbuoti uchrashuv haqida shunday yozdi. Aka singil Abelarning bir kunda olimpiya o'yinlari oltin medallarini qo'lga kiritish orzusi armonga aylandi. Uta Abe nimchorak final bosqichida O'zbekiston dzyudochisi Diyora Keldiyorovadan qaqshatqich mag'lubiyatga uchradi. Uta ham akasi Hifumi ham Tokio 2020 Uy olimpiadasida shohsupaning eng yuqori pog'onasiga ko'tarilgan. So'nggi yillarda har bir jahon chempionatida oltin medalga ega chiqayotgandi. Bu gal bunday bo'lmadi. Diyora hisobda oldinda borayotgan Utani ajoyib usul qo'llab ipon bahosi bilan mag'lub etdi. Alamli mag'lubiyatdan keyin Abeni yupatish oson bo'lmadi. Bu sportchi 52 kg vazn toifasida ancha yillardan buyon gegemonlik qilib kelayotgandi. Uta Abe olimpiya o'yinlari boshlanishidan oldin Xalqaro olimpiya qo'mitasining olympics.com rasmiy saytiga intervyu berib, "Men hammaning ko'z o'ngida yengilmas dzyudochiga aylanmoqchiman" degan edi. Amalda bunday bo'lib chiqmadi. Yaponiyaning boshqa bir nashri uchrashuv haqida shunday yozdi. Uta Abe mag'lubiyatdan shokda. Musobaqaga amaldagi olimpiya chempioni sifatida kirishgan dzyudochi 52 kg vazn toifasida o'zbekistonlik Diyora Keldiyorovadan ikkinchi davrada mag'lubiyatga uchradi. 2023-yilgi jahon chempioni bo'lgan Uta Abe mag'lubiyatga chiday olmadi. Anchagacha ko'z yosh to'kdi. Boshini ko'tara olmay qoldi. Uta bellashuvning birinchi yarmida Vazari bahosi bilan oldinga chiqib olgan va g'alaba yo'lidan borayotgandi. Raqibasi juda qattiq qarshilik ko'rsatdi va kichkinagina imkoniyatdan foydalana oldi. 52 kg gacha vazn toifasida juda zo'r dzyudochilar
ko'p. Diyora Keldiyorova juda tezkor ekan. Men bu bellashuv juda og'ir o'tishini bilardim, lekin uta odatdagidek g'alaba qozonish yo'lini topa olishiga umid qilgandim, deydi Yaponiya xotin-qizlar terma jamoasi bosh murabbiyi Katsuki Masuchi. Uchrashuvlardan keyin Uta Abening ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida o'zbekistonliklar tomonidan haqoratli izohlar qoldirilgani ma'lum bo'ldi. Diyora Keldiyorova o'zbekistonliklarni Uta Abe shaniga haqorat yog'dirishni to'xtatishga chaqirdi. Barcha muxlislardan kim bo'lishidan qat'iy nazar, hammaga chuqur hurmatda bo'lishingizni so'rab qolaman. Bu albatta sport. Bu bizni birlashtiruvchi kuch. Biz dzyudo oilasimiz. Iltimos, to'xtating. Menimcha dzyudoning insonlarga o'rgatadigan eng muhim jihati bu hurmatdir, deb yozdi Diyora Instagramdagi sahifasida. Fikrimizcha, Uta Abe va Diyora Keldiyorova uchrashuvi dzyudo tarixidagi eng yorqin janglardan biri sifatida uzoq yillar davomida sport muxlislari yodida qoladi. Ko'rayotganingiz Repost O'zbekistoniyada, siz bilan Charos Shodmonqulova. Videoni ko'rgan bo'lsangiz, like bosishni, izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldirishni hamda kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi mavzularda, keyingi eksklyuziv va dolzarb mavzularda ko'rishguncha, salomat bo'ling.